hozir siz bilan tirikligimizni ta'minlovchi eng muhim jarayonlardan biri fotosintez haqida gaplashamiz fotosintez qanday qilib bizni tirikligimizni ta'minlaydi fotosintez jarayoni bo'lar ekan biz o'zimizga kerakli energiyani olamiz agar mana shu jarayon amalga oshmasa biz umuman yashamaymiz men ham hozir mana shu videoni yozmayotgan bo'lar edim sababi men shu videoni yozishda ham energiya sarflayman shu energiyani esa biz mana shu fotosintez orqali olamiz bu jarayon albatta bizni tanamizda kechmaydi bu jarayon asosan o'simliklarda ba'zi bir bakteriyalarda va suv o'tlarida amalga oshadi asosan o'simliklar deb oladigan bo'lsak ularda shu jarayon doimiy ravishda amalga oshadi xo'sh bu amalga oshishi uchun qanday moddalar kerak qanday qilib u amalga oshadi birinchi navbatda havodagi karbonatangitrit va suv o'zaro ta'sirlashadi lekin ularning o'zaro ta'sirlashishi uchun eng muhim omil bu quyosh nuri quyosh nuri bo'lmasa bu umuman amalga oshmaydi mana shu jarayon quyosh nuri bilan birgalikda kechganligi uchun ham u fotosintez deb nomlangan bilamiz foto yorug'lik degan ma'noni bildiradi quyosh nurining ahamiyati nimada quyosh nuridagi fotonlar ular o'ziga yarasha energiyaga ega bo'lganligi uchun mana shu energiya orqali bu moddalar o'zaro ta'sirlashadi natijada ularning ta'sirlashuv mahsuloti sifatida shakar ya'ni uglevodlar hosil bo'ladi demak uglevodlar hosil bo'ladi uglevodlar glyukoza bo'lishi mumkin va boshqa turdagi juda ko'p moddalar bo'lishi mumkin umumiy qilib uglevod deyapman uglevodlarga ya'na qo'shimcha ravishda bu joyda kislorod ajraladi ya'ni molekulyar kislorod atmosferadagi hayotni ta'minlaydigan bizni nafas olishimizda juda muhim bo'lgan kislorod kislorod bo'lsa keyin bizni tanamizda uh, boshqa bir jarayonlar ya'ni hujayraning nafas olishi amalga oshib biz keyin yashashimiz mumkin agar kislorod bo'lmasa bizni tanamizda krebs sikli ham elektron transport zanjiri ham amalga oshmaydi natijada biz energiya olmaymiz energiya olmadikmi biz yashay olmaymiz bizni tanamizda turli xil jarayonlar amalga oshmasligi natijasida biz nobud bo'lishimiz mumkin demak mana shu fotosintez orqali mana bunday juda muhim bo'lgan mahsulotlar hosil bo'lyapti ularni hosil bo'lishini biz umumiy qilib tasvirlayapmiz aslida bu juda ham bir ko'p bo'lgan reaksiyalarni o'z ichiga qamrab olgan jarayon umumiy qilib hozir bularni boshqa bir reaksiya ko'rinishida ham tasvirlashimiz mumkin masalan hozir bu joyga karbonat angidritni yozsam uning yonida suv va mana shu joyda quyosh nurini foton deb yozaman ya'ni quyosh nuri tarkibidagi foton aynan mana shu fotonlar hisobiga bu jarayon amalga oshayotgani uchun hozir foton deb yozyapman demak ular o'zaro ta'sirlashadi natijada uglevodlar hosil bo'ladi uglevodlarni umumiy tarzda mana bunday qilib ta'sirlashim mumkin ya'ni s xsh ikki o va n n bu mana shunday qoldiq yoki molekuladan bir nechta degani nni o'rnida eng kam ko'rinishda uch bo'lishi mumkin agar shu joyda uch bo'lsa c uch h olti o, o uch moddasi hosil bo'ladi agar shu joyda olti bo'lsa bu glukoza oltita uglerod o'n ikkita vodorod oltita kislorod degani demak mana shu uglevodlarning umumiy formulasi albatta bu joyda n juda ham katta sonlarni o'zida qamrab olishi mumkin natijada polisaxaridlarni bu joyda tasvirlagan bo'lamiz demak mana shu uglevod uning yonida suvning parchalanishi hisobiga hosil bo'lgan molekulyar kislorod ular qanday nisbatlarda hosil bo'ladi hozir mana shu joyda n ni yozdik bu joyda uglerod nechta bo'lsa karbonat angitrit ham xuddi shuncha bo'ladi demak bu joyda de n bo'lsa karbonat angitrit ham nta vodorodchi vodorod mana bu joyda faqatgina mana shu ya'ni h ikki agar bu joyda nni o'rnida nechtadir son -bo nechadir bo'lsa vodorod ham shuncha bo'ladi ikki hissa ko'rinishda demak h ikki n miqdorda bu joyda ham h ikki turibdi demak shu joyga ikki n kislorodchi kislorodlarni hisoblash uchun endi bu joyga qaraymiz karbonat angtrita ikki de demak ikki n va mana bu joyda bir bir n jami uch n endi bu joyga qaraymiz uglevodda bir n demak kislorodning o'zini oldiga n qo'ysam shunda ikki n bo'ladi va reaksiya tenglashdi mana shu fotosintezning umumiy reaksiyasi albatta juda ham umumiy ko'rinishi lekin biz mana shu fotosintezni bir nechta bosqichlarga bo'lishimiz mumkin demak fotosintez deb hozir yana boshqatdan yozib olaman fotosintez uni ikkita yirik bosqichga bo'lishimiz mumkin ulardan birinchisi yorug'lik bosqichi yorug'lik bosqichi yoki yorug'likka bog'liq reaksiyalar bog'liq reaksiyalar ular qanday reaksiyalar bu joyda nomidan ham ma'lum bu reaksiyalar amalga oshish uchun yorug' juda yorug'lik juda zarur ya'ni bu joyda fotonlar juda katta ahamiyatga ega Mana bunday qilib foton deb qo'yaman Fotonlar bo'lmasa bu reaksiyalar umuman amalga oshmaydi keyingi bosqich esa qorong'ulik bosqichi nomi juda g'alati biroz g'alati nom yomon nom qorong'ulik bosqichi nega yomon nom deyapman sababi bu nomni o'qiganda ko'pchilikda shunday tasavvur paydo bo'ladi a demak bu reaksiyalar qorong'u qorong'uda yoki kechki payt kechasi amalga oshar ekan deb lekin aslida bu kunduzi amalga oshadigan jarayonlarni o'z ichiga oladi kunduzi mana shu jarayonlar amalga oshadi demak yorug'likda amalga oshadi yorug'likda kechadi unda nega qorong'ulik bosqichi deyilgan bunga sabab ular yorug'likka bog'liq emas ya'ni yorug'lik bormi yo'qmi uning ahamiyati yo'q bu reaksiyalar kechishi uchun yorug'likka bog'liq emas mana shu jarayon amalga oshishi uchun fotonlarning ahamiyati yo'q ya'ni fotonlardagi energiya bu bosqich uchun kerak emas lekin bu bosqich kunduzi yorug'lik bosqichidan keyin amalga oshadigan jarayon ho'p endi bu bosqichlarda bu reaksiyalarda qanday mahsulotlar hosil bo'ladi qanday jarayonlar amalga oshadi mana bu yorug'lik bosqichi va qorong'ulik bosqichini chuqurroq o'rganadigan bo'lsak albatta mana bu reaksiyadan ancha chuqur o'rganadigan bo'lsak shuni ko'rsatish mumkinki mana bu yorug'lik bosqichida birinchi navbatda suv parchalanib molekulyar kislorod hosil bo'ladi va mana shu kislorod atmosferaga ajralib chiqib ketadi natijada o'simlik bor joyda biz bilamiz kislorod miqdori ko'p bo'ladi demak mana shu yorug'lik bosqichida shu kislorod hosil bo'lib atmosferaga ajratib beriladi bundan tashqari kisloroddan tashqari unga qo'shimcha ravishda atf va nadf moddalari hosil bo'ladi nadf moddalari hosil bo'ladi atni biz bilamiz asosiy energiya manbasi o'zida juda katta energiyani qamrab oladi bundan tashqari nadf moddasi bor bu moddani ko'pchilik NADH moddasi bilan chalkashtirishi mumkin shaxsan o'zim ham bunday vaziyatlarga ko'p duch kelaman lekin mana shu nadf moddasi NADH dan farq qiladi NADH u glikolizda krebs siklida yoki elektron transporti zanjirida hosil bo'ladigan modda uning mana bu nadef hashdan farqi bor nadf hash bu kuchli qaytaruvchi modda mana bunday qilib yozib qo'yaman qaytaruvchi qaytaruvchi degani o'zidagi elektronni berib yuboradi ya'ni mana bu vodorodini mana shu modda nade hash moddasi ajratib yuboradi vodorod bilan birgalikda unga bog'langan elektronni ham o'zidan chiqarib yuboradi natijada u elektronini yo'qotadi lekin u ta'sirlashayotgan boshqa modda shu elektronni qabul qilib qaytariladi shuning uchun ham nadfhash qaytaruvchi u elektronini berganda oksidlanadi uning yonidagi mana shu elektronni qabul qilgan modda esa qaytariladi mana shu moddalar hosil bo'lgandan keyin ular qorong'ulik bosqichiga o'tadi qorong'ulik bosqichi kechishi uchun albatta bu moddalar bilan qo'shimcha ravishda karbonat angidrit moddasi kerak karbonat angidrit kerak qorong'ulik bosqichini boshqacha bir nom bilan ifodalaydigan bo'lsak u kelvin sikli kelvin sikli mana shu kelvin siklida karbonat angidrit atf va nadf o'zaro ta'sirlashadi natijada mana shu nadf parchalanishdan hosil bo'lgan -yang elektronlar yangi moddani hosil bo'lishiga sarflanadi bu modda uglevod uglevod demak mana shu siklda hosil bo'ladi lekin bu siklda uglevod ya'ni masalan glyukoza to'g'ridan to'g'ri birdaniga hosil bo'lib qolmaydi orada oraliq mahsulot hosil bo'ladi bu mahsulot biz oldingi videolarda ham masalan glikoliz mavzusida ko'rganmiz mana bu modda fosfat guruhi ham bor uning nomi fosfor yoki gliteraldigid uch fosfat keling yozib qo'yaman demak fosfo glitseraldigid yoki glitseraldigid uch fosfat uch fosfat mana shu modda hosil bo'ladi mana shunday moddalardan bir nechta hosil bo'lgandan keyin ular o'zaro birlashib mana bu fosfat guruhlari chiqib ketib xoh gulukoza bo'lsin xoh boshqa modda bo'lsin kraxmal bo'lishi mumkin mana shunday shakar moddalari uglevod moddalari hosil bo'ladi ko'rib turibmizki mana shu kelvin siklida uglevod so'nggi mahsulot lekin uglevod hosil bo'lishi uchun yorug'lik bosqichida atf va nadfhash moddalari hosil bo'lyapti atfdagi at bitta fosfat mana bu moddalarga ya'ni karbonat angidridlarning o'zaro birlashishidan hosil bo'lgan mana bu uglerod zanjiriga atfdagi bitta fosfat chiqib kelib birikyapti keyin ular o'zaro birikib uglevodlarni hosil qilyapti demak har bir bosqichning o'ziga yarasha ahamiyati bor ularda hosil bo'layotgan har bir mahsulotning o'rni katta mana bu joydagi atf ham nad hash ham hattoki mana bu kislorod ham to'g'ri u keyinchalik kelvin sikliga qatnashmayotgan bo'lishi mumkin lekin agar mana shu kislorod bo'lmasa yer yuzida umuman hayot bo'lmas edi biz umuman yashay olmas edik nafas olmasa edik mana shu kislorodni biz yutib nafas orqali qabul qilganimizda u bizni tanamizga o'tib ana undan keyin bizni hujayramizda nafas olish jarayonlari amalga oshadi glikoliz albatta kislorod talab etilmasligi mumkin lekin undan keyingi bosqichlar krebs sikli elektron transporti zanjiridagi oksidlanishli fosforillanish jarayonlari uchun kislorod o'ta muhim demak mana shu kislorodni biz fotosintez orqali olamiz bu fotosintezni biz o'simlikni iste'mol qilganimizda olishimiz mumkin masalan ko'pgina deyarli hamma o'simliklarda fotosintez amalga oshadi fotosintezni amalga oshirgan o'simlikni biror bir hayvon yesa biror bir hayvon yesa u hayvon uchun o'simlik alohida bir oziq modda o'simlikdagi mana shu mahsulotlar oziq modda mana shu uglevod oziq modda demak bu hayvonlar uchun oziq hayvonlar uchun oziq hayvonlar qatorida biz ham bo'lishimiz mumkin masalan o'simliklarni biz ham to'g'ridan to'g'ri iste'mol qilamiz xoh u kartoshka bo'lsin xoh u biror bir meva bo'lsin ulardagi mana shu uglevodlarni biz iste'mol qilsak ular biz uchun yoqilg'i bo'ladi lekin ba'zi bir holatlarda biz hayvonlarni iste'mol qilamiz masalan sigir go'shtini iste'mol qilishimiz mumkin lekin u sigir mana shu o'simlikni avval iste'mol qilgan demak mana shu o'simlikdagi energiyani o'simlikdagi mana shu moddani biz hayvonlar orqali qabul qilyapmiz mana shu moddalar bizni tanamizda kechuvchi glikoliz krebs sikli va elektron transporti zanjiri uchun yoqilg'i vazifasini bajaradi bu yoqilg'i esa o'simliklarda tayyorlanadi o'simliklardagi boshqa bir moddalardan mana shu moddalar hosil bo'ladi mana bu joydagi fosforgliteraldigid moddasini tanigan bo'lsangiz kerak yuqorida ham ta'kidlab o'tdim glikoliz jarayonida glukoza parchalanishidan shu moddalar hosil bo'ladi lekin fotosintezda aynan kelvin siklida bizda glikolizda parchalanishi kerak bo'lgan glyukoza shu joyda hosil bo'lar ekan demak bizdagi hayotiy jarayonlar uchun o'simliklardagi fotosintez jarayoni juda muhim va juda katta ahamiyatga ega